İnsan huquqlarini ta'minlash, ularning manfaatlarini himoyalash bilan bog'liq qonunchilik takomillashtirib borilayotganiga qaramasdan, huquq buzarliklarini ildizi bilan yo'q qilishning imkoni bo'lmayapti. Xususan, jamiyatni turli yo'llar bilan iskanjiga oladigan dahshatli illat bo'lgan korrupsiya ham ana shular jumlasidandir. Mazkur illat demokratiya va huquq ustuvorligi asoslariga putur yetkazibgina qolmay, inson huquqlarini buzilishiga olib keladi. Umuman jamiyat rivojiga to'sqinlik qiladi, hayot sifatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Eng yomoni xavfsizlikka tahdid solayotgan uyushgan jinoyatchilik, terrorizm va boshqa hodisalar ildiz otish uchun sharoit yaratib beradi. Navbatdagi lavhada ana shunday holatlar haqida so'z boradi. Pora olayotganlar haqida tez-tez eshitamiz, lekin undan oldin bir narsani unutmasligimiz kerak. Pora olayotganlar bormi, demak uni berayotganlar ham bor. Zero bir qo'l oluvchi bo'lsa, bir qo'l beruvchi. Xo'sh, aslida korrupsion holatlar sodir bo'lishida asosiy omillar nima? Aholi fikri biz uchun muhim. Sebebi ko'pchilik odamlar javobgarchiliksiz, ham ular para beradi, ham de para oluvchilar o'rtasida sol nizom buzuvchiliklari bo'lib o'tadi. Tek bul zot Singapur, Asiya mamlakati Singapurni bilasizmi? Sol yildi korrupsiya yo'q ekanda, para beruvchilik, oluvchilik. Hayron qoldim. Nega desang, bu yoqda bilim beruvning o'zi, ilm yuranining o'zinda aylig'i to'lanadi. Yeterli bola chaqasini. Para berib oluvchilar ko'p bo'lgan sababli poraxo'rlik juda ham ko'payib ketgan bizning elimizda. Aholining fikri-ku mana shunday, lekin yaqinda yana korrupsiya bilan bog'liq holatlar Qoraqalpog'istonda aniqlandi. 300 AQSh dollari evaziga O'zbekiston Respublikasi fuqarolik pasportini rasmiylashtirib berish evaziga pora taklif qilish. O'ziga qaratilgan jinoyat ishini 4 million so'm evaziga yengillashtirib berish. Xullas, barchasi o'z ishini pul orqali yengillashtirishni maqsad qilgan holatlar, afsuski. Sosialning birgina aprel oyi davomida ichki ishlar organlarini para usunsiz para vermekchi bo'lgan 7 jaday aniqlangan bo'lib, bular mana o'z kezegida fuqarolar tesli tartibda qo'lga olindi. Hozirgi vaqtda bu fuqarolarimizning qarshisina O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 111-chi statyasiga tekrarlanib, jinoyat ishlari qo'zg'atilgan, hozirgi vaqtda tergov surishtiruv jumlalari olib borilmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, o'tgan yili respublikamiz korrupsion holatlar oqibatida 1 trillion 282 milliard so'mlik zarar ko'rgan. Bu degani, qaysidir farzandning nasibasi uzilib, u kimlargadir qo'shtirnoq ichidagi halol rizq bo'layapti degani. Afsuski, bugun so'z etilayotgan va sodir etilayotgan jinoyatlarning ham ko'pchiligi aynan mana shu pul oldi berdisi bilan bog'liq. Lekin ko'rayapmiz, eshitayapmiz, bu ishlarning javobi bor. Unutmaylik, halollikdagina baraka bor. Bukun Aydin Allamberganov va Javohirbek Karimbayev Qoraqalpog'istondan.